Xabar berib borayotganimizdek, Toshkent viloyatida koronavirusga chalingan bemorlar uchun 1010 ta zaxira joyi tayyorlangan. Ayni paytda viloyat kasalxonalarida jami 8474 ta o'rin mavjud. Zangiota tumanidagi Nazarbek sanatoriyasi esa vaqtinchalik shifoxonaga aylantirildi. Maskanda bemorlar uchun shakllantirilgan sharoit, tartib-qoidalar va davolash jarayonlari navbatdagi lavhamiz mavzusi. Toshkent viloyatining Zangiota tumani Nazarbek sihatgohi negizida koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan bemorlarni davolashga mo'ljallangan vaqtinchalik shifoxonada hozirda sog'liqni saqlash tizimidagi malakali shifokorlar infeksiyadan aziyat chekayotgan hamyurtlarimizni sog'lom hayotga qaytarish uchun bor bilim va tajribalarini ishga solishmoqda. Bemorlar haqiqatda o'tkazdi, lekin bemorlarni hozir birinchi mana ochilganimizdan beri shunga e'tibor qildik-da, bemorlarning ko'pi og'ir ahvolli bemorlar kela boshladi bizga. Deyarli 2-3 sutkada bemorlarni intensiv davolash palatasiga o'tkazyapmiz. Korpuslar hamma bizada reanimatsiya zalidan tashqari har bitta intensiv davolash palatalarimizni har bittasi markazlashtirilgan kislorod ta'minotiga ega. 1-avgust kuni hushdan ketib mana shu dargohga keldik. Doktorlar hammasi yaxshi, bilimdon. Mana doktorlarimizga ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Alloh o'zi panohida hammalaringiz izoh qilsin. Mana bular bemorimiz o'zlari vrach. Lekin shu koronavirus kurashga jalb qilinib, biroz o'zlariga e'tiborsiz bo'lganlar. Bizga kelganlarida hamma dori-darmonni rejali ravishda, sxematik hammasini to'g'ri yondoshib yo'lga qo'yganimiz sababli, mana 1-2 kun ichida hamma analizlarni qaytalaymiz. Agar yaxshi chiqqan bo'lsa, uylariga ruxsat beramiz. Hozir ahvollari yaxshi. Shunchalik yomon ahvolda kelganimizga o'pka parajini misol uchun 50-60 deyishdi, bo'tga kelgandan keyin bu to'y 50-60%dan ko'p bo'lyapti. Undan keyin yotdim. Ukollar vaqtida hammasi, yeb ichish hammasi vaqtida. Nafas olish qanaqa edi? Nafas olish 2 metr yuraman. Shu qaytib kelgan abratni kislorod to'lab olaman. Bularda juda ham nafas yetishmovchiligi kuchli rivojlangan edi. 60-70% ikkala o'pkada pnevmoniya holati. Mana 4 kunning ichida hozir nafas olishlari erkin, kislorodsiz, saturatsiyalari 95-98 darajada ijobiy natija bilan bugun reanimatsiya bo'limidan oddiy reabilitatsiya bo'limiga o'tdilar. Issig'im kuniga chiqadi, tushadi, chiqadi, tushadi. Shunaqa bo'lib qoldi. Keyin oxiri bo'lmagandan keyin meni bu yoqqa yuborishdi. Lekin bu yerda mana o'sha birinchi kelgan kundan beri hali xudoga shukr issiq chiqmadi. Mana hozir yaxshiman, mana o'zimni tutyapman, yaxshi, nafas olishlarim yaxshi. Shu karantin vaqtida rioya qilsin, hech qachon bu hazillashmasin bu narsa bilan. Shifoxonada bemorlarni davolash uchun kerakli tibbiyot uskunalari va dori-darmonlar o'z vaqtida ta'minlab berilyapti. Shuningdek, shifokorlarning xizmatdan keyin dam olishlari uchun sharoitlar yaratilgan. Ushbu tibbiyot muassasasida yuqori malakali shifokorlar bilan birgalikda harbiy xizmatchi, harbiy shifokorlarimiz ham o'z qasamyodiga sodiq qolgan holda tibbiyot xodimlari bilan birgalikda o'z faoliyatlarini olib bormoqda. Muolajalar jarayonida aniqlanadigan kamchiliklar yoki yuzaga keladigan muammoli masalalar bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiyasi Qo'mondonligi, Sog'liqni saqlash vazirligi hamda tegishli hokimliklar bilan hamkorlikda ushbu muammoli masalalar o'z vaqtida hal qilib kelinmoqda. Koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan bemorlarni davolashga qaratilgan ushbu shifoxonada barcha sharoitlar yaratilgan. Malakali shifokorlar tomonidan tibbiy yordam o'z vaqtida ko'rsatilib, bemorlarimiz sog'lom hayotga qaytishmoqda. Bemorlarimiz shuningdek shifokorlarimiz mehnatlaridan ham mamnun. Milliy gvardiya axborot xizmatidan Jasur Shermatov, Doniyor Arg'unboyev, Nazarbek sanatoriyasidan maxsus.